Oyijon, Xudo bir asradi deb mani. Sizga balo urarmidi? Qaysi aql bilan tandirga benzin soldingiz, a? Uyimni yoqib yubordi deysiz-u. Oyijon, Ha, bolam. Mengacha bitta oq ko'ylak olib bering. O'rtog'imni tug'ilgan kuni edi. Dress kodi oq ekan, oq kiyishimiz kerak ekan. Voy, dress kod ham qursin, ey. Ana, sanduqda 40 yil oldin to'yimda kiygan ko'ylagim bor. Bir martagina kiyilgan, yip-yangi turibdi. O'shani beraman. Как раз dress kodingizga ham tushadi o'sha. Oyijon, buningiz sariq-ku, oq emas rangi. Uni ustiga qanaqadir g'alati hid ham kelyapti, qarang. Qani, menga qarang. Yo'q, bundan naftalin bilan rahmatli buvimni hidlari kelyapti-de. Bunichi bitta baviga solasiz, yuvasiz, oppoq oqaradi. Qo'ltig'idagi sarg'ayganlari ham ketadi, xo'pmi? Yangi ko'ylak olsak bo'lardi-da. Shuni o'zi yep-yangi bo'ladi. Еще hoy! Oy, oy, Еще hoy! Oy, oy. Еще hoy! Oyijon, oyog'imdancha zax o'tib ketdi-da, sovuq o'tib ketyapman. O'g'lingizga bitta oyoq kiyim olib bering desam, pullarim onamda turibdi deyaptilar. Bitta oyoq kiyim olib bering, iltimos. Voy, qurib ketsin, ey. Man o'zim issiqqina oyoq kiyim kiyyapman-u, sizni o'ylamanman dey, bolam. Hozir to'xtab turing, hozir. Mana sizga mana shu. Mangami, oyijon? Ha, sizga oling, oling, Voy, sizga. Menga ber. Ha, sizga. Qanday? Ha? Sarafanmi? Ha, salafa. Nimaga bu? Shuni oyog'ingiz ustidan kiyib olsangiz, suv o'tmaydi. Qup-quruq yurasiz, bolam. Oling, kiyib oling. Sizga. Ha, rahmat, oyijon. Sizlarni ham qaynananglar mana shunaqa жмот mi?